Assalomu alaykum, qadrdonlarim. Yaxshi dam oldinglar. Bizni magazin ochildi. Nasib bo'lsa, soat 5 gacha bizlar magazinda bo'lamiz, bozorda. Sizlarga новинка narsalarni ko'rsatmoqchiman. Qaranglar, qanaqa zo'r. Tog'da sezoni boshlangani uchun singillarimizga juda ham chiroyli двойка lar olib keldik. Mana bu Hermesdan 3 ta rangchasi kelgan. Juda ham chiroyli. Miss Dior olib kelganmiz. Ikkita rang kelgan bu ham. Вообще asalcha. Ketaverasan. Трендовый двойка mizdan kelgan. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Качество si lekin bomba. Maza qilib kiyasizlar. Endi Nike'da har xil ranglari kelgan. Mana. Bular hammasi orqani yopib turadi. Mana Chanel'dan ham kelgan. Rosa chiroyli. Расцветка chalari bor.